Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Sanjar TV kanali. Azizlar, zeriktirmaslikka harakat qilamiz sizlarni. Juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Feruz Aslonov kanaliga o'tib ko'rsalar zagar konkurs e'lon qilibdilar. Juda ham xursand bo'laydik. Videolarimizdan zeriktirmaslikka harakat qilamiz. Kimda kim mashinasini sotmoqchi bo'lsa agar, ana shu nomerga telefon qilsangiz agar yoki Telegram orqali yozsangiz agar albatta mashinangizni reklama qilib beramiz. Unda videoni cho'zib o'tirmasdan boshlaymiz. Nexia avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga mokra asfalt rangdagi Nexia 2016-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 2400 kilometr yo'l bosgan yangi avtomobil lüks konsoner variantidan kraskasini toza deb o'tiribdilar. 77 million so'm narxini so'rayaptilar. Zapaska balonlar tushmagan. Hali yangi Nexia Dons 1.6. Malibu 2 avtomobilini ko'pchilik so'raganda 204 motor avyomda yaxshi holatdagi Malibu chiqol poliglar qilingan avtomobilga bez look 204 standart motor 2017-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil kraskasini toza deb o'tiribdilar. 73 ming kilometr yo'l bosgan, 21 ming dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Malibu Lacetti avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga 1.8 motordagi Lacetti birinchi pozitsiyadan yaxshi holatdagi 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil poliglar tashalgan, metan gaz balonlar o'rnatilgan, 127 ming kilometr yo'l bosgan ekan, balonlari yaxshi holatda, bittagina krilosida kraskachasi bor dedilar. 6500 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Lacetti birinchi pozitsiya 1.8 motorda. Cobalt avtomashinasini so'raganlarga sallo rangdagi Cobalt 3-chi pozitsiya chiqol poliglar qilingan avtomobilga yaxshi holatdagi Cobalt 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 221 ming kilometr yo'l bosgan. Arqa holatlari ham yaxshi holatda. Kraskasini toza deb o'tiribdilar. 7800 dollar narxini so'rayaptilar. Yana kelishtirib arzon qilarlar. Cobalt 3-chi pozitsiya. Nexia 2 ishqibozlariga yangi Nexia 2 Sons Prostoy 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil shot spravka hali nomer olinmagan 900 km yo'l bosgan ekan. Kraskasini toza deb o'tiribdilar. Salondan shundoqqina ketirib garajga qo'ygan ekanlar. Sons bez konditsioner 73 million so'm narxini so'rayaptilar. Yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Nexia 2 Sons. Spark avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga Spark mexki balonlar qo'yilgan Euro diskalarda 2012-yilda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiya avtomat korobka poliglar tashalgan avtomobilga 252 ming kilometr yo'l bosgan ekan avtomobil yaxshi holatdagi Spark 5300 dollar narxini so'rayaptilar. Yana kelishtirib arzon qilarlar. Spark avtomat korobka 4-chi pozitsiya. Nexia 3 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lganlarga oq rangdagi Nexia 3 2018-ga 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 19000 km yo'l bosgan ekan, kraskasini toza deb o'tiribdilar. Mexki balonlar qo'yilgan. 8000 dollar narxini so'rayaptilar. Metan gaz balonlar o'rnatilgan avtomobilga zapas balonlar tushmagan. Yaxshi holatdagi Nexia 3. Moshinga ham barter qilayotganlar, ko'ringlar. Nexia 3. Lacetti avtomobilini so'raganlarga GVC rangdagi Lacetti 1.8 motor abyomda 2000 14-yil ishlab chiqarilgan 14 ga 13
metaforla qo'yilgan chiqol poliglar qilingan avtomobilga 130 ming kilometr yo'l bosgan ekan. Ikkinchi pechisi Lacetti metan gaz balonla o'rnatilgan, kraskasini toza deb o'tiribdilar. Mehki balonla qo'yilgan, Gentran diskalari, 3-chi pechisi Gentran diskalari qo'yilgan. Optrastopla qo'yilgan. 8500 dollar narxini so'rayaptilar. Yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Lacetti 2-chi pechisi. Spark so'ragan obunachilarimizga yashil rangdagi Spark 2013 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 2-chi pechisi chiqol poliglar qilingan, kolonkalar qo'yilgan, metan gaz balonlari ham bor ekan. 150 ming kilometr yo'l bosgan avtomobil, 2013 balonlar yaxshi holatda. 4500 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beray ekanlar. Spark 2-chi pechisi. Gentra avtomobilini so'raganlarga Gentra stalli rangda Euro 1-chi pechisida holati yaxshi, mehki balonlar qo'yilgan, o'zini diskalarida Euro diskada 2016 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, metaforla qo'yilgan, poliglar qilingan avtomobilga 55 ming kilometr yo'l bosgan ekan avtomobil. 8200 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Gentra 1-chi pechisi. Matiz avtomobilini so'raganlarga sariq rangdagi Matiz 2011 yilda ishlab chiqarilgan MX variantdagi oldinlari stiklopodyomnik chiqol poliglar qilingan avtomobilga 140 ming kilometr yo'l bosgan avtomobil. 1 yil bo'lgan ekan sariq deganlarga, balonlar yaxshi holatda, mehki balonlar qo'yilgan. 3400 dollar narxini so'rayaptilar, metan gaz balonlar o'rnatilgan. Matiz sariq rangdagi. Yana narxini kelishtirib arzon qilib beray ekanlar. Naq pul bo'lsa agar beray ekanlar. Variantlarga to'g'ri kelmay ekan. Matiz. Damas avtomobilini so'raganlarga Damas 2019 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, hali yangi. 19 kilometr yo'l bosgan ekan, hali hech nima qilinmagan. Kraskasini toza deb o'tiribdilar. 8000 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Damas 2019. Malibu avtomashinasini so'raganlarga qora rangdagi Malibu 1 diskalar qo'yilgan, mehki balonlar. 2012 yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil, chiqol poliglar qilingan, mexanika korobka, 96 ming kilometr yo'l bosgan ekan, metan gaz balonlar o'rnatilgan avtomobilga kraskasini toza dedilar. 13500 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Malibu. Lacetti avtomobili oq rangda. O'zining diskalari balonlar mehki balon 2-chi pechisi ekan. Chiqol qilingan, poliglar qilingan avtomobilga 2010 yilda ishlab chiqarilgan, mexanika korobka, 281 ming kilometr yo'l bosgan ekan. 1.8 motorda. 7000 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Lacetti 2-chi pechisi. Avtomat korobka Spark so'raganlar bor edi. Spark 2018 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, o'zining diskalarida mehki balonlar, farralar almashtirilgan, oblisovkalar qilingan avtomobilga 31 ming kilometr yo'l bosgan ekan, kraskasini toza dedilar. 7800 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Spark. Nexa 3 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga Nexa 3 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 12 fevral kuni avtosalondan chiqqan ekan, avtosalondan uyga keltirilgan, 10 km yo'l bosgan, hali yangi Nexa 3, 9300 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beray ekanlar. Mashinaga ham barter qilay ekanlar. Kimda kim mashinaga barter qilmoqchi bo'lsa, kelishsalaringiz bo'ladi. Nexa 3 2-chi pechisi.
Spark avtomobillarini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga birinchi pozitsiya Spark 2017-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, chaqolpoliklar qilingan avtomobilga navorotlari bor, mejgar pultlari bilan birga 47 000 km yo'l bosgan, Euro diskalar qo'yilgan 14 mexki balonlar 6100 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Spark birinchi pozitsiya. Malibu avtomashinasini so'raganlarga oq rangdagi Malibu 2.4 motor obyomda 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, avtomat korobka, panoramli tomi bor, poliglot tashalgan, 24 000 km yo'l bosgan ekan avtomobil, stoblar almashtirilgan, 26 200 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Malibu.